Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Mana bugun Qashqadaryo viloyati Qari shahridan pritseplarimizni bir qator tayyorlarini, yana ichkarida tayyorlanish jarayonlarini, sotilganlarini bir qator обзор qilib o'tamiz. Bugungi sanamiz 2026-yil 16 yanvar sanasida, o'rtoqlar, aksiyani, xudo xolasa, bizlarda aksiyani zo'ri bo'lyapti. Layklarni bosib, pritsep oluvchilarga jo'natib qo'yamiz. Layk bosgan odamlar qo'li dard ko'rmasin, boy bo'lsin deb qolamiz, o'rtoqlar. Pritsep ishlab chiqarish manzilimiz, yana bir qator eslatib o'tamiz. Qashqadaryo viloyati Qari shahrida, mana yer qo'rg'ondan kelaverishda, mashina bozori yetmasi, 8 etajli дом ni ro'parasida Avtoskrab servisga kelasizlar. Hozir ichkarida bir мост lik, ikki мост lik tayyor pritseplarimiz ham bor. Shularni bir qator обзор qilib beramiz. Sotilgan ikkita pritsepimiz. Odamlar aksiyadan foydalanib qolyapti, o'rtoqlar. Layklari bosib, obuna bo'lib, pritsep oluvchilarga jo'natib qo'yamiz. Hozir mana bu Nexia'ga, bu mana pritsepimiz sotilgan. Hozir hujjatlarni qilib berdik. Kimga bir мост lik, ikki мост lik pritseplar kerak bo'lsa, bemalol qilib murojaat qilaverasizlar. Mana resorlariga e'tibor qiling, o'rtoqlar. O'ta мощный yangi resorlardan qo'yilgan. 1,5 tonna garantiya. Otga ham, qoramollarga ham, chorvalarga ham, любой narsaga zo'r ketadi akalar. Qalin listlardan qilingan, mana e'tibor qilamiz. Ramalar mana. Ramalarimiz qalin shiyillardan, orqalari mana chiroyli qilib taxlangan resorlarimizni. Layklari bosib, obuna bo'lib, pritsep oluvchilarga jo'natib qo'yamiz. Murojaat uchun telefonlarimiz mana: 99 577 46 46, 88 528 46 46 raqamlarga bemalol murojaat qilib bog'lanishlaringiz mumkin. Mana 99 577 46 46. Layklari bosib, obuna bo'lib, pritsep oluvchilarga jo'natib qo'yamiz, o'rtoqlar. Mana ichkarida ham tayyorlash jarayonlari bo'lyapti.